Assalomu alaykum. Mebel tanlayotganda uni nafaqat jihoz sifatida, balki estetik jihatidan bejirim bo'lishini va xonada qulaylik yaratishni xohlaymiz. Bugungi kunda mana bunday zamonaviy va klassik ko'rinishdagi mebel jihozlari o'zimizning mahalliy tadbirkorlarimiz tomonidan ishlab chiqarilishi allaqachon yo'lga qo'yilgan. Bugungi ko'rsatuvimizda biz ham har qanday nozikta mijozning talabiga javob bera oladigan korxona faoliyatiga nazar tashlaymiz. Bu korxonaga biz asos solganimizda kooperativ harakati boshlangan. O'shanda menda bir darro bir fikr kelganki, men ham o'zimga bir korxona ochmaymanmi, imkoniyat tug'ildi deb. O'shanda o'zim mebel korxonasida ishlaganim uchun shu mebel yo'nalishini tanlab, o'shanda bir kichkina shirkat tashkil qildik, kooperativ 3 kishi bo'lib ish boshlagan biz. Mana shu korxonamiz dastlab. Keyin biz yaratilgan imkoniyatlardan o'z vaqtida to'g'ri foydalanib 95 yilga kelganda firmamizni ochdik, o'zimizni atrofimizga bir e'tiqodi to'g'ri yigitlarni to'plaganmiz. O'sha paytda o'shalar bilan maslahatlashib tashkil qildik. O'zbekistonda mebelchilardan birinchilardan bir Italiyaga borib, Italiyadan dastgohlar olib keldi. O'sha stul chiqarish uchun bir nechta korxonalarni ko'rib, o'zlar ishlarini o'rganib keldik, qanaqa yig'ilish kerakligini, qanaqa ishlov berish kerakligini o'sha yerda o'rganib kelib, o'shani tadbiq qildim. Bu o'zining natijasini berdi. Tez sur'atlar bilan korxonamiz rivojlanib ketdi. U paytda hozirga o'xshagan raqobat ham yo'q edi, chunki yaxshi mebel xaridorlari albatta bor edi. Shu qattiq yog'ochlardan stullarni chiqarishni boshladik. Talab kuchli bo'ldi, korxonamiz tez sur'atlarda rivojlandi. Va o'zimizni nafaqat Toshkent shahri bo'yicha, butun respublika bo'yicha o'zimizni ulgurji sotadigan xaridorlarimiz paydo bo'ldi, mijozlarimiz ko'paydi. Mana endi bugungi kunga kelib, nafaqat o'zimiz respublikada, qo'shni davlatlarga ham mahsulotlarimizni eksport qilyapmiz. Sizni qo'llab-quvvatlagan mana shu sohada bo'lgan. Mana shu sohani boshlashda bizga eng katta bir yordamlar tegan ustozim deb aytaman meni. Bu Shuhrat aka Oxinjonov, o'sha odam birinchi bo'lib borganimda meni chet elga ochib keldi. Italiyaga borib, shu inson bilan biz dastgohlar tanlab, o'sha yerdagi korxonalar bilan tanishib kelganmiz. Shu odamni menga yordamlari katta bo'lgan. Hozirgacha bir-birimizga hurmatimiz juda yuqori, insonni men juda hurmat qilaman. Shu odam ko'zlardanlar degan. Mebel ishlab chiqarishning asosiy xom ashyosi bu yog'ochdir. Korxonada ish esa g'olalarni taxta shaklida kesishdan boshlanadi. Demak, bizning jarayonimiz ham boshlandi. Birinchi bosqichda mebel ishlab chiqarish korxonasiga xom ashyo, ya'ni daraxt g'ola
Stulning o'rindig'i mustahkam bo'lishi uchun fanerning ko'p qavatli bo'lishi muhim ahamiyatga ega. 6-7 qavat faner bir-biriga yopishtiriladi va bu xomashyo ma'lum muddatgacha saqlab turiladi. Yog'och qanchalik quritilgani biz bunga juda katta e'tibor beramiz. Asosan shu yog'ochni quritishdan boshlanadi. Mebel qancha yaxshi to'g'ri quritilgan bo'lsa, mebel keyinchalik o'sha 20-30 yil chidaydigan mebelda bo'lib chiqadi. Bular xaridor shunda ko'zi bilan ko'ra olmaydi. Xaridor uning tashqi ko'rinishiga qaraydi. Shuning uchun tashqi ko'rinishiga katta e'tibor beriladi, tashqi ko'rinishiga ham. Shu zamonaviy bo'lish kerak, chunki zamondan orqada qolgan mebelni o'yga hech kim qo'ygisi kelmaydi. Chunki xaridorlarni xohishidan birinchi navbatda kelib chiqadi bizani mahsulotni yo'nalishi. Navbatdagi bosqichda quritish kamerasidan chiqqan taxtalarga shakl beriladi. Ya'ni stulning oyoq qismlari yasaladi. Namunani yaxshilab o'rgangan, o'lchamlarni to'g'ri olgan usta maxsus lentali arra yordamida taxtalarni bo'laklarga bo'lib, kesib chiqadi. Endi taxta bo'laklariga shakl bersak bo'ladi. Qismlarni bir-biriga ulovchi, bog'lovchi biriktirgichlar yasab olinadi. Avval dastgoh detalning o'ng qismini, so'ngra esa chap qismini yasaydi. Keyingi ishlar maxsus dastgoh shiparets, ya'ni detallarning shiplarini ochib beruvchi dastgohda davom etadi. Dastgoh detallarning bir-biriga ulovchi, bog'lovchi qismlarini ochib beradi. Ular tayyorlanish jarayonida yana bir muhim bosqichdan o'tadi. Avval maxsus dastgohga stulning bo'laklari qo'yib chiqiladi va usta dastgoh yordamida barcha bo'laklarga ishlov beriladi. Bu jarayonda ustaning mahorati va tajribasi juda katta o'rin tutadi, chunki stulning chiroyli va ko'rimli bo'lishi aynan shu jarayonga bog'liqdir. Detallarga ganch bosilib bezak berilgach, endi ularga qumqog'oz yordamida ishlov beriladi. Gul tushirilgan joyi yaxshilab tekislanib, sayqallanadi. Tayyor bo'lgan stulning oldingi chiqargan mebellarimiz bugun ko'rsak
shu mebellarni ham o'sha paytda chiqargan ekanmiz, har doimligi yoqqan ekan dedingiz. Chunki butunlay o'zgargan. Hozirgi talab ham, uni ranglari ham, unga qo'yilgan matolar ham. Shuning uchun birinchi navbatda ko'rinishi yaxshi kerak unga. Qolaversa uni mustahkamligi. Mebel shu har kuni olinadigan narsa emas. Bir olingandan keyin bu egasiga ancha yil xizmat qilishi kerak. Men shu o'zim ishonch bilan aytamanki, bizga qo'yotgan mebellar bugungi nafaqat bitta avlodga, keyingi avlodlarga ham xizmat qiladigan mebel ishlab chiqaryapmiz. Bizning shiorimiz shu. Avlodlarga qolib ketadigan mebel deymiz. Shu haqiqatda bizani ham mebelni kelgusida buvamdan qolgan mebel ekan deb yurishni juda ham xohlaymiz va shunga kelyapmiz ham. Chunki mendan shu korxonamiz 20 yil, 25 yil oldingi olgan mebellarni bugun kelib o'sha mijozlarimizdagi hali ham tutyapman o'sha mebelingizni dedi. Bu katta narsa albatta bizni mamnun qiladi. Ishlov berilgan taxta bo'laklaridan stul o'z shakliga keldi. Ishlab chiqarishning birinchi bosqichi aynan mana shu yerda yakunlandi. Demak, ikkinchi bosqichga yo'l olamiz. Yarim tayyor kursilar bo'yaladi. Buning uchun avval kursilar guruntlanadi. Ya'ni yog'ochdagi barcha notekisliklarni yopuvchi bo'yoq sepiladi va 4 soat davomida qotiriladi. Bu bo'limda birinchi bo'lib taxtamizni, ya'ni o'sha tayyor karkasimizni gruntovka bilan to'ntirib olinadi. Bundan maqsad shu yog'ochlarni poralarini, notekischorlarini tekis qoriladi. Undan keyin bu gruntovka quritilib, jilvirlashga beriladi. Jilvirlash bo'limida buni yana ishlov berilib, tekislanib, yaxshilab jilvirlab, keyingi bosqichga ranglashga va ustini laklashga beriladi. Raqobatdosh o'sha mebel fabrikalari juda ko'p. Xarid qilayotganda biz farqlay olamizmi? Albatta, sifati bilan. Avvalambor sifati bilan mahsulotlarimiz farq qiladi. Chunki men ham o'zimni mebelim qatti bo'lsa taniyman. Shunchadan bir qanchadan mebel chiqarib olgan bo'lsak ham, o'zim mebelimni taniyman. Bu bizadan chiqqanmi yo boshqa korxona qilganmi ajrab turadi. Bu asosan sifati. Buni mutaxassislar yaxshi tushunadi. Buni hali ko'zga ko'rinadigan, ko'rinmaydigan tomonlari bor. Hammasiga e'tibor beramiz. O'shaning uchun bizani mahsulot sifati bilan ajrab turadi.
bosqichlardan biri stullarga mato qoplash. Bu jarayonning o'ziga xos sir-sinoatlari bor. Keling, birgalikda kuzatamiz. Bizga har kuni xizmat qiladigan yana bir mahsulot tayyor bo'ldi. Chayni paytda aytadigan bo'lsak, 80-yillar mebellari hozir juda ham urf bo'lyapti, ayniqsa yoshlarimiz orasida. Biz asosan klassik mebel ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz, lekin hozirgi talab, hozirgi yoshlarimizning talabi zamonaviy, modern, high-tech uslubidagi mebellarga bo'lyapti. Natijalar juda ham yaxshi. Biz kutganimizdan ham a'lo. Nafaqat yoshlarimiz o'z uylariga, balki hozirda ochilayotgan mehmonxonalar, juda ham kafe, restoranlar, ovqatxonalar ham shu uslubda, dizayn uslubida, zamonaviy uslubda o'z korxonalarini, o'z kafe, restoranlarini shu uslubda mebel jihozlari bilan jihozlashmoqda. Uy ichida ishlatiladigan mebellar bor, yog'ochdan tashqarida ishlatiladigan mebellar bor. Bitta qish, bitta yoz o'tgandan keyin mebelning sifati ko'rinadi ayniqsa. Lekin buni oldindan ham juda e'tibor berib ko'rsa bo'ladi. Olayotganda stul, ayniqsa yog'och mahsulotdan mebel olayotganda uni qanday sharoitda quritilganligiga va unga qanday ustidan lak mahsulotlari berilganligiga ham e'tibor berish kerak. Agar sifatsiz lak mahsulotlar ishlab chiqarilgan bo'lsa, undan o'ziga yarasha tinmasdan hid chiqishi va uyi muhitini o'zgartirishi umuman shularga sabab bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda tezgina pul topishga emas, chiqarayotgan mahsuloti har doimgi yaxshiga e'tibor berish kerak. Qachonki sizdan bir mebel olgan odam baraka topsin, mahsulotlari yaxshi ekan desa, keyin korxona baraka topadi, korxonada rivojlanish bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda mijozlarni xohishiga qarab, ularni ko'ngliga qarab mahsulot ishlab chiqarish kerak bo'ladi. Biz shunga amal qilib kelamiz shu paytgacha. Bir necha yillardan beri o'z o'rni, hurmati va mijozlarga ega mazkur korxona eng so'nggi texnologiyalar asosida yangicha mebel ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqda. Bu esa o'z navbatida korxona mahsulotlariga bo'lgan talabni ortishiga sabab bo'ladi. Korxonadan qaytar ekanmiz, yurtdoshlarimizning eng yaxshi kunlarda xizmat qiladigan mebel ishlab chiqaruvchi mahalliy tadbirkorlarimiz faoliyatiga muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Bu loyihada natijagacha ko'rsatuvi edi. Xayr, omon bo'ling.